Hammaga salom, do'stlar. Bugun yana sizlar bilan Diha Minecraft. Bugun biz Dix Drone hamda Diha Minecraft uchalasi выживание qiladi. Qani, go, boshladik. Hammaga salom, do'stlar, sizlar bilan Dix va Dix Dix Dix. Dix Dix Drone, salomlash. Hammaga salom, do'stlar. Bugun sizlar bilan dron. Bugun biz shu yerda выживание qilamiz. Hammasi ham go. Men ketdim Ketdik. daraxt ko'plagani. Men ham Ana ketdim. beri ket, qoch. Men o'tirib, bu. Bo'pti-da, men tepaga o'tdi, rosa ko'p ekan. Do'stlar. Oh, Sata patata patata. Voy voy voy, chopuramiz, bizga farqi yo'q. Obunani ko'paytirish kerak, 2000 ta qilsak. Yaxshi bo'ladi. Agar kanalimda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Va bu videoga like bosing. Do'stlar, meni skinim qalay? Qani, menga qarab qo'y. Во, чёткий. Endi chopaveramiz, bizga ko'proq daraxt kerak. Dron hozir qayerda ekan? Dron, gapirchi. Dron, qayerdasan? Men ham aytaman, siz daraxt Yo'q, bo'lib so'qyapman. qoldingmi? Menda sakkizta bo'ldi. Menda Menda 5 ta bo'ldi. 10 ta bo'ldi. Menda 5 ta bo'ldi. Menga ham 10 ta bo'ldi. 11 ta. Endi esa biz maydalab olamiz. Menda 7 ta bo'ldi. Paq. Wow. Endi esa paq. Nima, bularni qo'yib tashladim. Yana tepa qilib yurmaylik. Hamma ketvoravermasin. Dron, sen ham ketvoraverma. To'xtash, men kirk yasayman deb turib, boshqa narsa yasab qo'ydim. Nima yasab qo'yding? Bolta. Tosh emas bu, toshchiq, Narsani Insofdan emas bu. Crafting table'ini foydalanyapman. Foydalanaver, mo'lat tosh ber. Endi tosh chiqdi-yu, lekin Dron bilan tiyxa tosh kavlagan tushib ketibdi, do'stlar. Menda Men ham ko'mir ham chiqdi. tushib chiqay. Ko'mir? Uy, Ko'mir? dron omadli ekan, do'stlar. O, menda ham ko'mir chiqdi. Oh, ikkita ko'mir chiqdi. Jiha, sendasi? Men tosh kavlayapman. Menga ikkita ko'mir chiqdi. Ha, men bo'ldi, chiqib ketyapman. Paq, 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 paq. Va yana paq. Vaq, vaq, vaq. Do'stlar, men bitta kirka yasab tushaymi? Anaqa. O ko'mirdan arlamanda. Oppa. Ana. Do'stlar, Endi Jiha bilan dron nima qilib yurib chiqib yana. Bitta kirka yasab olay, ko'mir kavlab kelaman. Menda 31 ta bo'ldi. Tosha? Ha? Menda esa 7 dona qoldi. Do'stlar, men hozir yana kavlab anavi ko'mirni ko'rgandik-ku, ashuni olaman. Hozir. Qani endi? Men bularni tashlaverdim, baribir kerak emas. Oppa. Do'stlar, dilisida akkauntim вообще zo'r bo'lib ketgan, super akkaunt holatda bo'lib qolgan. Sen hozir Minecraft o'ynayapsan, dilisi emas. O, men qo'y. Do'stlar, hey, yo'qol! Dron, meni ko'mirim bu. Meni ko'mirim. Men topdim. Talashmagin, e. Videoda nima deb kelishganmiz? Dron, men bu yerda kavlayotgandim. Men ham aytdi tovlayotgandim. Men ovqat to'playapman. Senlar mana bitta Biz daraxt tosh chopish. chopamiz. Hey, men daraxt chopaman. Men daraxt chopaman, dron. Men tosh tovlayman. Hop. Men esa ovqat. Ha, biz bir-birimizni tepa qilaveramiz. Bizga farqi yo'q. Cho'chqa haram. Bo'lmaydi. Hozir bunda moblimi? Yo'q, ha, mobli. Yo'q, cho'chqa haram. Do'stlar, Va kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Ha. Voppa, vop. Buni ham o'ltiramiz. Bitta bolta yasab olaylik. Endi esa Yedi. daraxt chopamiz. Do'stlar, qani ko'p daraxt chopishga kirishamiz. Voppa. Tixa, sen ham daraxt chopur, ko'proq ana lekin oziqa to'pla. Lekin daraxt ham chopdi. Men tonni tushaman, Uy temir quramiz. topaman. Sen ham temir topib anaqa topib tur. Sen Uy qurmaymiz. ko'proq tosh qur. Uy quramizmi, Tixa? Nima qilamiz? Uy qurib, qishloq topamiz. Ana shu yerda kuchayib Qishloq ketamiz. topamizmi? Ha. Pishloq ham yeymiz. Men tonni tutib temirlar topaman. Yana yo'qolib o'lib qolmagin, dron. Yana omad zombi skeletlar ko'p bo'ladi. Mobliqidamisan? Ha, mobli. Yugurolmay qoldim. Mayli, olmani yevordim. Qayta ton to'g'risida. Mana dron aka. Hop. Kon bor ekan. Faqat sekinroq tush, sekinroq. Men xullas bir stak daraxt mana shu boltani naridasida tushdan sindiram, chopaman daraxt va maydalaymiz. Men esa bu yerga tushib olay. Kixa qaytlarda yuribsan? Men ko'mir kavlamoqchiman. Ha, menda Dron tushib ketdingmi? 5-6 tami bor. Yo'qma, yo'q. Menda 5 ta bor ekan. Temir topdingmi? Dron? Yaxshi degan. Men aytdim-ku, mana shu. Ana nimada? Mana shu yerda yaxshi. Olmasam topsang, ana nimada ko'paytiramiz. Ko'paytirib bo'lmaydi bu Minecraftda. Chunki bu Pocket Edition. Bizga ko'proq ko'mirlar ham kerak. Chunki bu pishirgani. Bir tepaga chiqaychi, qishloq topamanmikan? Xohlagan tarafingga ketishaver, baribir tepa qilalaymiz. Oz. Ular dedim, Creeper yonimda. Voy, o'ldim. Swimlama. Ko'rdik o'lganingni. Yo'qma, yo'q. Dron yiqilib o'libdi. Yiqilib emas, lavadan. Ha. Swim lava dedi-yu. Yo'qma, yo'q, bu yerga ehtiyot. Men suv topib oldim, nima qilay? Ehtiyotkorlik bilan tushmaysanmi, dron? Ko'l bor ekan bu yerda. Men ham creeperni ko'rdim. Cho'chqa qalaysan, haram. Temir topuvdim. Zombi. Dron men seni ko'rdim. Orqangga qaragin. Zombini o'ldirdim. Do'stlar, qo'y topdim. Hamma o'zi uchun divan yasaydi. Omma kechqurun nimalar kelishini hamma biladi, do'stlar. Kechqurun urushaveramiz yoki tepaga chiqib olib o'ranib yotamiz. Men bo'lmasam yerda Yo'qma-yo'q. Kavlab yotib olaman. Meni bilishmabsan-da, oddiy kavlab ketyapti. Nima? Nima bo'ldi? Temirim yonib ketdi. Voy bechora. Kecha temir yonib ketdi degandan bo'ldi. Oddiy blok kavlayotganimda temir topib oldim, do'stlar. Bu omad degani. Eha, 22 ta bo'ldi oq daraxtda. Mana stilet bo'ldi. Chopordi. Dronni ko'rdimmi? Men o'tirardim ana stilet. Hozir to'xtab tursang men butun tonni tozalasib bu narsalami? Yo'qma, yana temir. Dron yoning. Men tushib ketdim. Dron yordam ber. Yon, dron. Qaytasan. Suvdami? Qani skelet? Men tushib ketdim, narsa qo'y. O'lib qolay dedim. Do'stlar, meni hali ham ana nimada bitta ham jonim ketgan yo'q. Ham yana ovqatim ham to'la. Meniki ketgan, men ham biror marta o'lmadim. Men dronni skelet. Mayka birga bir yoyaman. Ma to'xtab, narsa to'playmiz. Qo'y menga. O'ldirdim. Menga qo'y. Hop, qo'y bo'lgan bo'lsa, menda hozir esa 2 ta bo'ldi qo'yimlar. Narsalarim olib tur. Dron men ham senlarning yoningga tushyapti. Shu bo'lib qolay dedim. Do'stlar. Yo'q, ovqatga tegishmang. Do'stlar, o'lay. O'ldim, do'stlar. Temir yonmabdi. Men tepa qilib olish o'lib qoldim. O'lib qoldingmi? Mana narsalaringni olyapman. Men narsalarimni olib olish yo'qolib qolmasin. Tepa qilib olish meni. Hozir do'stlar, anaqa tepa qilib olaylik xullas. Do'stlar, mana bo'ldi. Do'stlar, men zo'r g'alatani topib kelib oldim, lekin esa Ko'p o'lib qolurdim. Tixa, men narsalarim qani? Qayta. Menda kirgin hozirchalik ushlab tur. Qani? Keyin bu taxting Qani? Kirka. Mana tushyapti yerga, olyapsan. Ha, bo'l, ot. Tasha. Keyin yana nimang bor edi? Ikkita junim bor edi. Uchta junim bor edi. Ha, uchta junmi? Mana ol. Ol. Uzun sindirib olaman. Men temir tovlayapman. Tixa, senda nechta jun? Mendami? Bir dona jun bor edi xolos. Qolgan narsalarim ham bor edi. Senlar ham temir topib. Bitta men topyapman. Hozir. Qani Temirni jicha, anaqani jichasini aytaylik. Balandroq gapir, Dix. Do'stlar, zo'rg'a men divan yasab olganim yaxshi hozir. Dron, sen temirdan aslaha kiyib oldingmi? Tepangga. Ko'proq ko'mir kavlaymi? Do'stlar, endi kuchayaman. Tixa, men ko'mirim ham bor edi 5 ta. Mana shuni ham qaytar. U menda turib turaversan. Olma ko'mirlaringni, hozir men olib ketib qolaman. Menda ko'mir 19 ta. Menda ham Mayda shuncha ko'p. ko'mir bor ekan-u. Fakel yasab oldim 20 dona. Bu temir topdim. Yaxshi degani. Men ham temir topdim. Balandroq gapirish. Do'stlar, nima edi? Nima edi? Xullas, kanalga obuna bo'lib qo'ying, kanalga. Tixa, anavi Telegramda ham kanaling bormi? Yo'q. Lekin mobni anaqa bittasini topsa bo'ladi. Bitta anaqa kim edi? Yo'q, men obsidian. Obsidian topding. Men ham. Dron ikkalamizmiz. Qoch dron. Maytda shuncha ko'mir bor ekan. Osti hamma dronmi maytdan chiqib ketdi. Ketdi dron. Menda hozir Shu yo'lni yopib qo'yadi hozir. Bittaning ovqati bormi? Meni Menda qolmas. bitta qo'ydi go'shti ham bo'lsa. Ha, anaqa meni berib tur. Bo'pti, men kel meni yonimga. Men pishirib oldim. Nima? Bunday qilib qo'yasan, Sen meni Tixa? yonimga kel. Mana bo'ldi. Kimdir maytda ekan. Biz mana shu yerdamizda, kel, chiq. To'xta, hozir mana kavlayman. To'xta. Hoppa, Menda endi ko'mir esa nechta deymi? chiqamiz. 30 ta. Hali 35 tali 5 ta bilan. Tixa. Ha, yerdagi temirni ko'rishmabsan. Qayta. Men baqa kelmadim hali. Do'stlar, Dron bunaqa ketdi, mana yerga boraylik. bitta temirni tashlab ketibdi. Oh. Bo'pti. Do'stlar, Tixa, mana chonga ham tushaylik, yur. Ha, ketdi. Hoppa. Chuqurlikka qo'yilish. Voy, Zombi. Qishloqi Oh, zombi. Qishloqi zombi. Qishloqi zombi. Joydimi u? Nima meni urding? Uzr, tegib ketdi. Boyag'i nima bor Bu edi? temirni ko'rmadingmi? Menmi? Hı. Bittasini yer, Tixa. Oldi. Bo'l. Mana men ham temir topdim. Dron. Kelishga olamiz. Bo'ldi, tugal. Men temirlarimni Do'stlar, pishiraman. yaxshi. Boraylikchi. Menda oltin ham bor. O, oltinni qaranglar. Nima? Qani? Oltin, oltin. Kimdirda temir anaqa bor. Kesin meni oldimga. Ke, ke. Tixa, oltin. Yo'ma Oltin. yo'q. Oltin topdim. Dron keldi, senda temirli yasab olgansan-u. Temir Ke, yasamadim. anam Lekin temirim bor, yasab olib olaman. Ben topdim buni. Do'stlar, ana shu yerda turib turarsin. Keyin esa kovlab ketar. Hoppa. Men olyapman o'zi. Avval ur. Baribir hammamizga. Yo'ma ur. O'ltiraman, yoyaman, qoch, yoyaman. Bo'ldi. O, temir. Kechirasan, Nima? men urmoqchi emas edim. Lazurit. Mayli, lazuritni ham olib qo'yamiz, bizga farqi yo'q. Mayli. Kerak bo'lib Olur. qolishi mumkin. Yo, tayyor. Voy, endi esa bu temirni kavlaymiz. Olmos, diamond, diamond, Qani, qani, diamond. Qoch, тихо, тихо. Yo'q, kavlama, kavlama. Buni temir Bilaman. Kirganda kavlash kerak. Uh, diamond. Diamond Diamond topdi. aka. Diamond topdik. Верстак qo'y, верстак qo'y. Qanisan? Men maydalashim kerak. Anaqa Qochibdi. Lazurit. Urma meni. Mana men keldim. Aqaki, mo diamond kovla. Bu temirga tegishma. Bu kavla, kavla, dron. Kavla, men endigina yasamoqchi edim. Kavlur. Kavlur. Ko'p ekan? Nechta ekan? Hı. Men maqayam. Beshta. Suv tomonga Bu yaxshi. Endi bitta кирка bilan кирка yasab qo'yaveraylik. Кирка ni menga berasan, ikkita olmosga senga. Maqa yurishganda maydan верстак bor ekan. Верстак topib oldim maydan. Mana tircha yasadim. Dron. Menga Mayda, tegma, oh, temirga tegmagin. Pechkalar mayda temirlar pishyapti ekan. Au, dronniki. Mayda. Meni pechtamga tegma. Bo'pti. Тихо, men ana pechka yasab olib. Sandiq yasadim, мусор laringni solib olish. Asl мусор solodoningni anaqani qo'yaman. Kechirasan. Bu temir, umuman temirga tegishmagin. Bitta toshga olay, bitta pechka, ikkita pechka yasab olay. Mana shularni Meni olmos qilish bor. Ha, uni ham Muhammad тихо topdi. Men topdim-da. Bo'lmasam bo'lmas. Bu кирка ni men oldim. Deydi. Кирка meniki. Seni anaqa ovqat bormi, berib tur. Bitta yo'sh. Mana, ol, ol, ol. Ana sandiqqa soldim. Mana. Dronni. Ikkita ol. Mana undan boratasin yeysan. Тихо da. Mayli, uchta senga. Endi o'zimga ham Tez-tez borasan. Temirlarni Qornim ham ochib maydalab olay, qoladi. do'stlar. Yo'q. Bunga Biz omadlimiz. Ya'ni men omadliman. O, diamond topdim, чётко degani bu. Qani oltinlar, temirlar berib turamiz. Taq ko'mir qilich qo'yamiz. yasaymiz hamda bizga лопата. Лопата. Xullas, bunga Paq, paq, paq hamda paq. Qolganini Va yana факел yasab turaylik. Do'stlar, Opa, tayyor. Taq. Buni olsak, Men temir aslaha bo'ldim. Bir стак yasab olsak факел dan. Ha, факел dan nechta yasabmiz? Men o'zim temir aslaha qilib oldimmi? Ha? Oh, To'ndi. do'stlar. Temni oltin aslaha bere. Menga shart emas Bitta ber lekin. menga. Oltin aslaha. Tasha, menga tasha. Menga tasha. Oho, dron qaranglar. Temir aslaha bo'lyapti. Men ko'rolmayman lekin hozir. Rahmat. Dron. Pishib olsin bo'ldi, keyin yonlaringga boraman. Hozir Oltita temirim pishdi. men Va bu ko'mir kavlab tursam bungadir. To'rtta. Yo'q, menda diamondli bor. Endi Netherga suramiz. Bo'ldi, biz Netherga suramiz. Ha, давай ketdi. Hop, hop. Hop, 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 hop. Ketdik. Тихо. To'xtab tur, men kuchayib olay, jicha. Тихо. Mayli, kuchayib olaver. Eh, endi menga nima kerak? Bu yerdan qaychi yasasammikan? Mayli, temirni hayb qilay. Endi menga bitta shim. Yana bitta chest playdan keyin bo'ladi. 2 dona temir qoldi, ikkalasi ham pishib olsin. Menga endi bitta bosh kiyim va oyoq kiyim kerak. Yo-ma-yo. Keyin Netherga surib yuborsak, чётко bo'ladi. Bo'ldi. To'ppa-to'g'ri. Diha, to'xtab tur, oshiqcha temiring bormi? Dron, seni temir bormi? Bitta bor. Qilich ketmaydi ekanda, ikkita yo'qmi? Men beraymi? Ha, menga ber. Diha, Menda yonimga uchta bor. ketyapman. Ha, qilichga bemalol yetarkan. Beraymi? Ha, menga ber. Qanisan? Mana orqamda turibdi. O'sha. Senga uchalasi ham. Menda tusli aslahalar bo'lib ketdi, qara. Menda bitta. Temir aslaha, mana ularni qara. Menga u yerda temir turibdi, o'shani kavlashim kerak. Men ololmayapman montini. Oldingmi? Bo'ldi, oldim. Diha, yur, ketdik. Naqa, Nezerga surib yuborishimiz To'xta, kerak. Sventi vale, deysiz. Naqa, ket, to'xta, man seni yoningga ketyapsiz. Kim meni urib o'tib ketdi, qoch. Meni jonim haliyam ko'pgina. Bitta qo'limga go'sht ushlab olgan. Do'stlar, Bu yoqda yopsam, bu yoqdan tushyapti. Tayyor. Endi esa biz mana uni kavlaymiz. Do'stlar. Ey, verstaging qani? Dron, Qoch, bu temir menga ham kerak. Dron, verstagingni qo'yib tursinchi. Bo'ldi, o'zimga o'zimdan bitta anaqa qilib oldim. Do'stlar, Qayerga bitta- kim axlatlarni tashladi? Musor sandiqqa solsin dedim-u. Do'stlar, buni bu qo'limga ushlab olamiz. Bironta diamond topish kerak. Men tashladim. Pishibdi. Bu qo'limizga keyin bananani. Hoppa, biz redstone kavlaylikchi. Ko'mir. Endi verstak. Hamda biz endi esa Nether portali quryapman. Quraver, nechta? Jo'mayo, yana diamond. Diamond topdim yana. Bolalar. O'zi men omadliman-da. Temir kerak. Menga ber. Nechta dron? Mendan mayta topuvdim-da. Ha, menga ber. Mana to'plab olay, senga beraman hammasini. Mana shu yo'lni yopish yomon. Ha, bo'ldi, siz portal qur. Mana peshini solib Hozir qo'yapman. diamond kavlab Men olay. oyoqdaman, ey. Dron. Mana peshini solib qo'yapman. Hop, Mana peshada. bo'pti. Yana kerakmi? Ha, kerak. Hammamiz temir aslaha olib keyin boramiz. Ha, hammamiz temir aslaha bo'lib olishimiz kerak. Vi ana maytasing setan. Menga ham o'sha yana 5 ta temir qilib berishdi. Nimalar qanaqa aslahalar kiyishim? Qani? Do'stlar, men boshqa yemayman ekan va hammasi dandididin bo'ldi. Mendan 13 ta temir topdim, kimga beray? Menda bor, u anaqa 5 ta diamond bor. Dron, sen haligida dron. Sen noni qilich yasab olmaganingda yaxshi bo'lardi. Ha, ikkinchi qo'limga qilich ushlab ber. Ikkinchi qo'lingami? Qilichni men qanday ushlab beraman? Ushlay olmaysan lekin. Nimaga? Kirdi. Ushlay olmaysan ekan. Deysiz? Mana pechkani qara, temir solib qo'ydim. Qanaqa qilib yasasa bo'lasiz, ha? Nima bo'lib jonim ketyapti? Yo'mayu, nimadir bo'lib jonim ketdi do'stlar. Elitrani? Elitrani yasab bo'lmas shekilli. Elitrani qanaqa qilib yasasa bo'ladi do'stlar, rostda. O'zim ham tushunmayapman. Deysiz? Sen jinni binni bo'lib qolmadingmi? Nimaga? Elitrani yasab bo'lmaydi. Опа, endi bizga bloklar kerak. Do'stlar, ano Ender Dragon yoniga ham borishimiz mumkin. Ha, do'stlar, borishimiz mumkin rostdan. O'ltirib, pachag'ini chiqarib, bo'qini chiqarib kelamiz. Darajamiz ko'pgina bo'lib, Bu yerga suv quysak do'stlar va olamiz. Olamiz. Endi esa buni kelib Diamond topdingmi? Yo'q. Ammo kimga kerak? Bu kerak emas narsa. Lava bor, mana uni lavaga tashlab yuboray. Mana meni yonimga kelsang lava bor. Hozir portal quryapman. Yoningga ketyapman. Menda o'q bir stakan. 5 ta olmos Tixa senga. Mendami 5 ta olmos qoldi. Tixa shu olmoslardan ber menga ha. Tixa qanisan? Hozir senlarga ikkitadan beraman, o'zimda bitta qoladi. Давай ket. Yoningga ketyapman. Mayli, Dix senga 3 ta beraman. Dron senga boya 2 ta berganman. Bilyapsanmi? Qanisan Tixa? Menga bitta berasan. Yoningga tushib ketyapman-a. Ana keldim yoningga. Men temirli aslaha bo'lganman. Temir beraymi? Temir bor menda. Chest play yasa ber. Ha? Chest play. Xomay qopti. Aslini ham menga ber. Men mana senga kerakmi qara. Bitta mashina qopti xolosim qara. Ha, ana shunaqa yasa ber deyapman-da temirlikda. Senga mashu. Ayyo. Oltinligi ham bo'laveradi. Mayda temir bor ekan, to'lamsan. Qani? Tashadimi? Senga. Qani, yo'q menda. Senga tashadimi? Buni tashlab yuboraymi yo kerak emasmi menga? Buni qara. Hozir qani suv? Men senga ana yana qancha joy qoldi ekan ko'rib olay. Anaqani tashladim-da. 2 ta joy qolibdi. Oldingmi? Yo'q, topolmadim. Hozir qochib senga tashladim, sen tomonga. Va ana dron ham keldi. Ha? Dron ham keldi. O'tmut temirmi? Ana tayyor. Endi esa bizga men tepaga chiqaylik-da, ana go'sht to'plashim kerak. Oziq-ovqat. Men portalni qurib qo'ydim-da. Aslida men ham temir Zajgalka bormi? Zajgalkami? Mana Tixa, mana. Ana uni topdim men. Ber. O'sha. Tasharim. Pasingda turibdi. Mana. Oldim. Kiyib olaveramiz. Endi piglina bizga hech bola demaydi. Men esa unaqa kavlayapman. Bu obsidian kavlayman. Zajgalkada yo'q. Zajgalka kerakmi hozir? Bitta temirni olaylik. Va zajgalka tayyor. Keting Netherni ko'rib kelamiz. Yur. Ketdik olg'a. O men keldim. Qani. Va normalniy joy bo'lsin. Normalniy. O, oh. Yaxshi joy normalniy. O, yaxshi joyda spam qildi, lekin bu yerda ham yaxshi rostdan. Ha, mana bu cho'chqa botirni o'ltiring. Qalaysan? Qalaysan monti bosh. Bu meni o'ltirib qo'y dedi. Ketdik, haqiqiy dunyoga kirish kerak. Haqiqiyga. Haqiqiy. Nima uni kovlayapsan? Yo'q, meni chiqarib yubordi Minecraft. Mayli. Tixan chiqarib yuboribdi-ku. Hozir senlarni ham chiqarib yubordi. Qaytyapti. Ya bo'ldi-da, meni chiqarib yubordi-da Minecraft. Nima chiqardi ekan? Netherda bitta joyda spam qo'yardi meni. Qani do'stlar, men qayta paydo bo'laman, spam bo'laman ekan-a. Oh, men ana o'zimizni joyda do'stlar paydo bo'lyapman, do'stlar. Men o'zimizni joyga ikkita portal bo'lib qolibdi, do'stlar aytdi. Do'stlar, men qayerdaman? Dron mana yerda ikkita portal. Men yo'qman, men senlarning yoningda. Meni qayerdadir teleport qilyapti. Minecraft ham shunaqa xato qiladimikan? Ey, cho'chqa botir, man qayerga urishasan birga bir? Yoyib qo'ymasin. Ё-моё, bu yerda bedrocklar. Men pastiga tushib ketibman. Tepaga chiq. Tixa pastga spawn qilib Tixam do'stlar. Ё-моё, Minecraft shunaqa ham bo'ladimi? Pocket Edition kamiga bu Pocket Edition. Yo, qanday chiqaman men? Katta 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 katta. Do'stlar, katta katta pattani bilasizlarmi? TP qilsam bo'larmikin men? Ё-моё, magma. Mayli, tepaga chiqib ko'raylikchi. Bir nima bo'lar. Nima? Uni ko'ziga qarash kerak, anaqa nima edi? Enderman. Enderman ko'ziga qaraymiz va keyin uni bir asta. Mayli, TP qilaman men senlarning yoningga. Ha, biling. Qayerqadir ko'z oti, ana portal qoldi. Botir qalaysan? TP. U ana Enderman. Endermanga qaraymizki. Dix. Dron. Nima bu help command bo'lmayapti deyapti. Dronki, bu anaqa Endermanni yoyaylik. Sen qanisan? Bu meni o'ldiradi, yoyadi. Teleport. O'ldirib qo'yapti. Dron. Dron. Sen qanisan? Mana. Dronni yonida mana spam. Meni o'ldirib qo'yadi. O'ldirdi meni. Do'stlar. Ё-моё, yana Minecraft chiqarib oldi do'stlar. Do'stlar, meni qaranglar, do'st. Ham uni qara. Endermanni o'ldirib qo'ydimi? Ha. Do'stlar, bu Minecraftni nima bo'lgan, jinni bo'lganmi bilmayman. Yana meni shu joyga teleport qildi. Do'stlar, Minecraftga nima bo'ldi? Teleport. Dron. Narsalarim kuyib yonib ketibdi. Desa oladi hamma. Teleport. Ana qani monti. Ashundan qasosim olmasammi? Dron meni yoniga kelgan. Sen qanisan? Mana pastga tushib ketdim. Dix, rostdan qanisan? Portal qani? Men bu qayerdan bilaman? Portalni men bilaman. Ikkita portal ekan portal. To'xtab tur. Meni qilichim ham yo'qolib qoldi. Qilichingmi? Yasab beraymi? Shart emas. Tixa. Ha, men tepada chiqib. Hozir. Portal yoniga kelish. Bitta portalni sindirib boryapman. Nima, xayrlashamizmi? Yo'q. O, mana men Dixni ko'rdim. Ya men chiqyapman sekin Enderman meni qoqib qo'ydi. Do'stlar, Enderman meni qoqib qo'ysa nahotki? Qanisan? Dixni qayoqqa chiqib bo'ldi? Sen qayoqqa ketyapsan? Nima, ko'zni otdingmi? Yo'q. Mana unaqa nima edi? Blok qo'yib tepaga chiqib ketib uyga keldim. Mu cho'chqa botirni bir demasdan avval o'ldirib qo'ydimi? Tixa, ana meni o'zimiz dunyoga qaytamizmi, Tixa? Ha. O'zimiz dunyoga qaytaylik. Bo'pti, men ketdim. Anaqa nima deydi, sehrlar stolida yetami? Do'stlar, men ketdim. Gaz hujum qildi. O'ldim. Men o'zimizni dunyoga ketdim. Men tepa qilaman. Yo'q, yo'q. Bunga gaz hujum qilyapti. Yo'qol. Yo'qol. Yedi. Iflos qaytarib yubordi. Yo'qol. Lan meni qaranglar. Yo'qol. Do'stlar, menda yangi kurtka bo'lib qoldi. Yo'qol. O'l, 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 o'l. Qaytarib yubordi iflos. Men boshqa joyda spawn bo'ldim. Yo'qol. Dron nima bo'ldi? Yo'qol. Men kirkam yo'qolib Nima qoldi. tepa deyapsan, ey? Senja. O'ldirdim, o'ldirdim, ure. Ure, o'ldirdim, ey. Ha, meni boshqa joyga spawn. Yo'q, bu dronni narsalarini olyapman, dronni narsalarini. Olamiz. Do'stlar, meni boshqa joy. Va. Dron narsang nimcha ko'p, ey. Tixa. Dronni o'ldirib qo'ying. Yo'q. Tiha deb yozyapti. Ketdi, ey, oddiy dunyoga. Tixa, anon meni boshqa joyga spawn qildi lekin. Do'stlar, mana videoni boshlab oldim. Dron ham kelib oldi. Mana endi bunga narsalarni berayotgandim. Ol. Hoppa, bu yerda Bu musorda nima qilaman? Lavaga tashlama. O zombi. Zombi deydi. Suvga tashladi. Suvda yotgan zombini ko'rdim. Endi nima qildi? Obsidianni sindiryapti. Suvni avvali Yangi kon topdimi? Boltami? Qanday yasayman? Senda bori mana mayda versiya turibdi. Temir ham bor. Yetti temir bor ekan-u. Ha, hayolni keltirmaysanmi? O'sha bolta yangisidan 5 millik. Bog'da yursan deysizmi? Sal qo'yganda lavaga yetar borarding. Uni bloklarni nima qilamanmi? Yo'q. Daraxt ham ber. Daraxt o'zimda yo'q, nima? Menda shuncha tiqilamancha. Dikisdan so'rasang, Dikish beradi. Menga kelsa beraman. Beradi. 5000dan 10tasi. 5000dan 10tasi. 10ta obsidian, 14ta obsidian kavlab olay do'stlar, keyin videoni ochaman. Do'stlar, mana 14ta obsidian tayyor. Endi esa biz yo'ma-yo'ma bu verstagni olib ketaylik va bu pechkalarni ham olamiz va ketamiz. Deysiz, qalaysan? Voy, qo'rqib ketdim. Mayda yangi kon topdim. Mana shu yerda bir balolar bor. O mayda anaqa bor shekilli, nima edi? Spam. Spam bor shekilli. Spam de. Hozir senlarning yoniga boraman. Spamder bor ekan mana yerda. Nos teleport. Urib o'ldirib qo'ydim mana uni. Teleport. Ma. Voy, meni. Meni ham teleport qil. Dron. Yo'q, sen narsalaringni olyapman. Olib qo'yaverma. Temirim ham bor edi. Senlar yoningga tepa qilib beri. Kelaver, tepa qilsak baribir ishlamayapti. Senlarda ishlamayapti. U oltin topdim. Ha, mayli, kavlab olaveramiz. Bizga farqi yo'q. Kerak bo'lib qolishi ham mumkin, do'stlar. Tixam aytdi, anaqa temir topdim. Men nima qilay, unga tushib beraymi? Ney. Xullas, men o'laman. Boshqatdan. Hoppa, qoch. Nimani yeding, dron? Hech nimam yo'q, mayda olib ketdim. Men hozir ana shu skeletni o'ltiraman, maki. Ya xurrami tushirardi. Mani ham tushirib yubordi. Meni o'ldirib qo'yishdi. O'zi jonim. O, ikkalasi urushyapti. Ikkita edi. Voy xurrami. Ur, sol. Bir-birini otishyapti. Yo'q, bu yerda skeletlar ko'p ekan. Yo, bittajon. Bittajon. Mati o'ramlar. Ha, men bittada ikki dona o'ldirib oldim. Men yangi tepa qilasan. Nimaga? Teleport Dix. Mana men, yo'q. Qayerga ketamiz? Yo'q, sen nima qilvording? Pastlarda temirlar bor ekan. Cho'g'lar bor. Mana olma ularni. Temirni nima qilasan hozir? Hozir temirni o'ylaydigan vaqt emas. Jonim. Olma u bloklarni deyapman. O'ltirib qo'ydi. Kim o'ldir? O'ldimi? Dron? Kim chiqarib yubordi? Olma uni. Kimdir meni chiqarib yubordi. Minecraft meni chiqarib yubordi. Meni kirgizmayapti Minecraft. Do'stlar, Ha, hozir. Ha, mana. Join game deb chiqdi. Lekin o'ltirib yubordim men. Baribir tepada Ha, mana spawn bo'ldi. bo'lasan. Tixa men o'ltirib yuborgani yaxshi bo'ldi, lekin oho. Hoppa, Do'stlar, dron ham chiqib ketadi ekan, e. Tirilmayapti. Do'stlar, meni Do'stlar, bularga nimadir bo'lgan shekilli. Chunki meni dunyoyimda. Ё-моё! Ha, men ham ko'rdim uni. Ol nasibingni, ey, qanisan, ey, qotib qoldi. Va Men bu damni buni olmas o'ltiramiz. qilichda yoyasdim. Tixa, qanisan? Mana senga. Hammasini Nima? ko'ryapti. Tixa. Ketding, mana meni orqamdan yur. Tixa, menga ham narsalar, dron, qanisan, menga narsalarimni berasan, qarzdorsan. To'xtat. Yo narsalarim. Men tirilmayapman. Akbar bo'ldimi? Ё-моё, ovqat tugadi-ku. Do'stlar, 41 ming chiqaribmiz. 10 ta molni o'ltirib. Ё-моё, men yiqilib o'ldim. Ketding orqamdan. Ha, meni tirilmayapti. Dix, kir orqamdan. Dixga. Ha, mayli, sen kirmay turib tur, dron. Zombini bolachasi. Ona suvga tush. Bo'lmadingmi? Suvga tush. Mana shu suvga tushish kerak. Hech tirilmayapti, men qo'rqib qolay dedi. Oh, bu narsalaringni olyapman. Qo'yib ketdim. Oh, Minecraft. Ey! Nima olinmayapti menga, Tixa? Men qaydan bilay? Men shartta sakrab yuboryapman. Faqat просто o'lib qolyapman. Eh, yerda zombini bolasi ham yuruvdi. Nima bu? O'lib qolaveraman ekan. Va o'sha yerga water drop qilmoqchiman, do'stlar. Men lekin tushdim, Tixa. Mayli, meni narsalarimni olish kerak. Voy. Men Ё-моё. o'yinga tirilmayapman. Yo, ozgina qoluvdi. Dikis, sen yordam bergin. Chiqdi, tiryapman. Men tonda paydo bo'laman. Konda paydo bo'lmaysan sen. Tixa, narsalaring. Nima? Birontasini ham ololmayapman. Minecraftga nima bo'ldi? Do'stlar, Minecraft nimadir bo'lyapti. Minecraftga nimadir bo'ldi. Lekin Meni ham Kimdir meni tirilmayapti. o'ldiryapti. Voy. Voy, iflos zombini bolasi. Kimdir meni Skelet bo'lmay o'lmadi. Kimdir meni urib o'ldirmoqchi bo'ldi. Do'stlar, bu nimasi endi? Meni Minecraft cho'ta qo'rqityapti. Yo'qol zombini bolasi, eshak bola. Yo'q. Qo'l Qo'ldan o'zi ishlab ketdi, do'stlar. Yo'qol, qo'ylamay o'l, urram o'ltirdi. Voy. Tixa Qo'limda narsalar- hech bola yo'qda, bo'lmasam joyardim. Keyin men yordam beraman. Dron, o'zi qaytasan sen. Qoch, dron, yoningga zombini bolasi kelyapti. Tixa, Zombini narsalaring kattasi menda. aytdi. Nima, men o'lib qolyapman. Jonga tegdi. Tixa, narsalaringni ololmayapman. Meni ham kimdir O'ldirmoqchi bo'ladimi? Kimdir urib qochya, kimdir uryapti-da meni. Jonim Tushdim. Ye, tushdim. qani? Narsalarni olibsan, ey iflos. O'lib qolding. Mana sen uryapman. Urdim. Xullas, hammaga xayr do'stlar, sizlar bilan Tixa Minecraft hamda Dix hamda Dron bo'ldi. Xullas, hammaga xayr.